Cuma günü Domla maruza kılıyorken de namaz okuş mümkün mü? Bu savol avvallar ham berilgan. Domla minbarda turup Cuma hutbasını kılıyorken paytida bizning Hanafi mazhabimiz bo'yicha namaz okuş mümkün emas, balki o'sha aytilayotgan gapni tinglash kerak. Bu hujjat dalillar bilan sabit bo'lgan holat. Shuning uchun Jumaga boradigan kishilar e'tibor qilsinlar. Muhtaram domlalarimiz minbarda turib Jumani xutbasini qilayotganlarida, gapirayotganlarida tahiyyati masjidmi yoki boshqa bir namozni o'qishga harakat qilmasliklari kerak. Fuqarolarimiz bu masalani chuqur o'rganganlar, hujjat dalillarini solishtirib chiqqanlar, hadislarni saralaganlar va kitoblarimizda jumladan Muxtasari Vuqoya kitobida ana shu juma kuni imom domla, xatib domla minbarda turib gapirayotganda, xutba qilayotganda har qanday namozdan tiyilish kerakligi qattiq ta'kidlangan. Savol: Juma kunida juma namoziga umuman bormaydiganlarning holi qiyomatda qanday bo'ladi? Bu o'z-o'zidan ma'lum narsa. Juma kuni o'ta fazilatli kun hisoblanadi. Juma namozini masjidda jamoat bilan o'qish farz qilingan Alloh subhanahu va taolo tomonidan. Juma farz bo'ladigan shaxslarni, kishilarni va juma farz bo'lmaydigan shaxslar va kishilarni hammasi ochiq-oydin bayoni kelgan. Juma namozini o'qishi lozim bo'lgan shaxs jumaga bormasa albatta katta bir gunoh ishni qilgan bo'ladi. O'shandan qo'rqitish ma'nosida aytilgan hadislarda o'sha bir marta bormaganida qalbiga bitta dog' tushadi. Ikkinchisida yana ikkinchisi tushadi. Va bora-bora qalbi qop-qora dog'ga aylanib qoladi va boshqa gunohlarni burniga pashsha qo'nganchalik ta'sirlanmasdan qiladigan holatga o'tadi. Bu esa oqibati nihoyatda yomon bo'lishiga sabab bo'ladi. Alloh taolo bundan barchamizni o'zi saqlagan bo'lsin. Savol: Biz bir jamoada edik. Namoz vaqti yaqinlashdi. Tahorat olish uchun turdik. Oramizda bir kishi ko'ngildagidek tahorat qilmadi. Keyin esa o'sha kishi bizga imomlik qildi. Unga iqtido qilishda shubhalandik. Shunday vaziyatlarda qanday yo'l tutish kerakligini maslahat berasiz? Bu yerda ko'ngildagidek tahorat qilmadi degan gapga qaraladi. Tahorat qilmaganligi, ya'niki tahoratni o'zida vujudga kelganligi. O'sha odam betahorat shaklida qolganlik darajasida bo'lsa, albatta betahorat odamni orqasidan namoz o'qib bo'lmaydi. Lekin qilgan tahorati atrofdagilarga, jumladan savol beruvchi shaxsga noqsonli bo'lib ko'rinsa-yu, aslida shariat bo'yicha to'g'ri bo'lsa, unda hech qanaqa shakka, shubhaga o'rin yo'q. Demak, bu masalada savol beruvchini tahorati shubhali bo'lib ko'rindi degan nuqtaga alohida e'tibor beriladi. Shubhali bo'lib ko'ringan tahorat shar'iy namozni joiz qiladigan tahorat darajasiga yetmagan bo'lsa, unday odam imom bo'lishi durust emas, uni orqasidan namoz o'qish durust emas. Lekin shubhali bo'ldi deyilgan tahorat shar'iy qoidalarga mos bo'lsa, eng oz tarzda ham namoz o'qishni joiz qiladigan, o'shini kuchiga oladigan tahorat bo'lsa, albatta u o'zi namoz o'qisa joiz bo'ladi va o'zgalar unga iqtido qilsa ham joiz bo'ladi. Savol: Shunday bir vaziyat bo'ldiki, bir-birini tanimagan kishilar birga o'tirib qoldik. Namoz vaqti bo'ldi. Oramizdan bir kishini imom qildik. U esa qiroat va tajvidni bilmas ekan. Bir-birlarini tanimagan kishilar namoz o'qiganda imomni qanday aniqlash to'g'ri bo'ladi? Ochig'ini aytish kerak. Bir-birimizni tanimaymiz. İmamlik uchun tajvidni, qiroatni, namozni hukmlarini yaxshi biladigan odam bo'lish kerak. Ichimizda shunaqa odam bormi? Yetib shunaqa inson bo'lsa namozga o'tsin deb aytish kerak. Buni hech aybi yo'q, uyati yo'q, balki hammani ibodati ko'ngildagidek, Alloh talab qilganidek bo'lishiga xizmat hisoblanadi. Savol: Subhdan to bomdodning takbiri tushirilguncha
qanday namoz o'qish mumkin? Tong otgandan keyin bomdodni 2 rakat sunnatidan boshqa namoz o'qishga bizning Hanafi mazhabimizda ruxsat yo'q. Illa qazo namoz bo'lsa, uni demak ishi boshqacha bo'ladi. Savol: tahorat haqqi namozi haqida ma'lumot bersangiz, bu namozning o'qilishi sunnatmi? U azondan oldin o'qiladimi yoki keyinmi? Tahorat haqqi degan tushuncha bizda bor, lekin o'zi aslida shariat islohida shukrul vudu'i deydi. Tahoratning shukri. Bu namozni qay bir inson qachon tahorat qilsa, o'sha tahorat qilib olganidan keyin namoz o'qish joiz vaqti bo'lsa o'qib oladi. Tahoratni sog'-salomat qilib olganligi uchun, pokizaligini uzmasdan bog'lab olganligi uchun shukr maqsadida ana shu namozni o'qiladi. Tahorat haqqi demaydi, shukr vuzu, tahorat shukri namozi deyiladi. Demak, bu namozni avval aytganimizdek, tahoratni qilib bo'lgandan keyin bevosita o'qiladi. Bu namoz fazilatli namozlardan hisoblanadi. Mashhur sahih hadisda aytiladiki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hazreti Bilal ibn Abi Rabah radiyallahu anhu ga bir kuni aytganlar: "Ey Bilal, seni nima fazling borki, qachon jannatga kirsam, tovushingni taqqillashini oldimdan eshitaman, ya'ni meni oldimda seni tovushing taqqillab ketayotgan bo'ladi", deganlar. Shunda Hazreti Bilal radiyallahu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga "Meni hech bir bunaqa fazilga eriştiradigan ishimni eslay olmayman, lekin bir ishim bor, u ham bo'lsa qachon tahorat qilsam 2 rakat orqasidan namoz o'qib qo'yaman", deganlar. Shunda Hazreti Rasululloh "Ha, ana shundan ekan bo'lmasa", deganlar. Ana bu fazilatli ish, avvalo mo'min musulmon erkak ayol barchalari betahorat yurmaslikka harakat qilishlari kerak. Tahorat ketdimi, qazoyi hojat bo'ldimi, boshqa bo'ldimi, darhol tahoratni qilib olish nihoyatda fazilatli ish hisoblanadi va tahorat qilgandan keyin 2 rakat shukr vuzu namozini o'qib olish yuqorida zikr qilingan kabi egasiga katta bir fazilni, barakani bo'lishiga inshaalloh Alloh taolo tarafidan sababchi qilinadi. Savol: otamning zakot berishga loyiq pullari bor, lekin ular zakot bermaydilar. Aytingki, bu puldan bizga taom olib berishar ekan, uni yeyishlik bizga joizmi? Albatta, otangizni zakot bermaganligi katta bir musibat. Buni tushuntirish kerak. U kishi zakot bersalar, pullari halol bo'lishligi, barakali bo'lishligini anglatish kerak. Endi savolga keladigan bo'lsak, zakot bermaganligi uchun zakot bermovchi kishini o'zi gunohkor bo'ladi. Lekin shu bilan birga sizlarni otangizda haqqingiz bor. U odam sizlarni nafaqa bilan ta'minlashi kerak. Ana shu sizga berayotgan ovqati, kiyim-kechagi, boshqalari nafaqa o'rnida o'tadi. Zakot bermaslik oqibatidan u odamning puli hammasi harom bo'lib, sizlarga ham harom bo'lib qoladigan holati yo'q. Uni haqqida shunaqa bo'ladi, lekin sizlarni o'zlaringizni haqqingiz bor. O'sha otangiz berayotgan ta'minotdan, puldan, oziq-ovqat yoki kiyim-kechak olsangiz, inshaalloh sizlarda hech qanday gunoh yo'q. Savol: men umidjonman. Sizlarga avvalgi safar bergan savolimga javob oldim.